Alaykum, do'stlar. Mana shu yerga ko'rib turgan telefonlaring hammasi ekrani qayrilgan, juda kuchli telefonlar, juda va juda kuchli telefonlar. Kim nima informatsiya olmoqchi bo'lsa shu telefonlar to'g'risiga, nomerlarimizga telefon qilasizlar. Hozir nomerni ko'rsatib chiqamiz, do'stlar. Qaranglar, mana bittasini sizlarga mini обзор cha qilib tashlayman. Redmi Note 14 Pro Plus 5G, 200 megapiksel kamera, 120 vatt быстрый зарядка, 20 minutga полностью zaryadi to'ladi. Narxi esa 8 ga 256 gigabaytligi 32 990 rubl. Ikkinchi misol: Redmi Note 14 Pro 12 ga 512 gigabayt, 1 yil garantiya, 200 megapiksel kamera, batareyasi 5500 amper. Do'stlar, mana shu yerda ko'rib turgan telefonlaringda hammasiga narxlari yozilgan, память i, modeli. Juda zo'r telefonlar. Mana shularni любой olsalaring, pushaymon bo'lmaysizlar, do'stlar. Adresimiz: metro Сходненская, торговый центр Оранжевый Мир, to'rtinchi этаж. Soat 10dan soat 9gacha har kuni ishdamiz. Mana bunisi бюджетный, eng бюджетный si, ekrani qayrilgan, 14 500 rubl, do'stlar, 14 500 rubl. 6ga 128 gigabayt, быстрый зарядка, xarakteristikalar ajoyib. Orqa kamerasi 100 megapiksel, oldi kamerasi 50 megapikselki, вообще zo'r xarakteristika bu narxga, do'stlar. Mana shu nomerlarimiz bo'ladi, shu nomerlarga telefon qilamiz: 45 45, 83 83 va 08 08 ga. O'zbek tilida, tojik tilida, qirg'iz tilida, любой tilda gaplashsalaring bo'ladi. Ishlarga omad, sog' bo'linglar.